Voda. Ko'k choy olib keldingmi? Ha, o'sha salafanlar ichida. Qaysi biri ichida ekan endi? E? O'yinchoq nimaga olding? Okey, bo'ldimi shularni o'zimi? Itga lokatsiyangga olib borib tashlasangiz olib qolishadi. Jonim, narsalarni berib yubordim, kechqurun o'zim ham o'taman, xo'pmi? Bo'pti. Как раз o'zim yeydigan bozorlik qoldim. Aka, tezroq olib borib bering. لا تكتب لي روشتة. Bolam, buni kimga olding? Akam bolasiga. Abdurahim? Ha, doda. Ma, amaki sovg'a olib kelibdi senga. Nima qilaman man buni? E, tushunmadim. 200 tanga hech narsa olib kelmayman. Kishi bo'lib ketganiga qaragin, besh unaqa. Adani o'yin bor ekan, yutib olib keluvdim. Mayli bolam. E? Ayollarning kraskasimi? بتموت همديني وليه. Onamga qachon oqibatda e'tibor berdingiz? Nimasiga? Sochlariga oq tushibdi. Sizni oldingizda chiroyli bo'lib yursinlar deb olib keldim. Rahmat bolam. Lekin choyim qani? Men o'zim topib beraman. Qochang, o'tib qaranglar. تعال نشوف انا المنكوب فانا المندوب. Shag'abmi? Hidi ham bor ekan. Bilaman. Onam bilan o'rtanglar sovuq ekan. Yo'q, endi nimaga so'ydi? Yo'q demang. Bugun sizlarga романтичный ужин tashkillashtirib bermoqchi edim. O'shanga oldim. Bolam, rahmat. Choyim qani? Men o'zim topib beraman. O'zim qarayman bolam, birga qaraymiz. يعالج عندكم صناعة البورنو. Tushunarli. Bu narsalar bizga xop. Bu kimga? Elaro Baby. Yaponiya texnologiyasi asosida Amerika xomashyosi bilan Xitoyda ishlab chiqarilgan. Allergiya bermaydi. Men qanaqa deb so'ramadim. Buni kimga olding so'rayapman. Gapir. Ada, to'g'risini aytaymi? Og'aynilari bilan kelishib qiynalgan oilalarga yordam bermoqchi edik. Bular o'shalar narsasi. Voy bolam. Baraka top. Sen bilan faxrlanaman. O'zimni tarbiyamni ko'rgansan-da. Ol hammasini, olib bor egasiga. Men kraskani ham qovursa. Bu ham yaxshilik ham bolam. Mabodo kerak bo'lsa deb qoldim. Ha, ko'nglim sezganda. Ada, siz meni noto'g'ri tushunyapsiz. Mana oyim bilan oqibat. Ya, o'chir ovozingizni. Nima?